Hormanglar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlar. Hozir lokatsiyaga kelganmiz. Mana bitta akamizni aytuvdilar, kamera qo'yib bering, servis ochdim degdilar. Чётко qilib kameralarni zo'ridan qo'yib berganmiz. Hozir ko'rsataman hammasini. Bitta kameralarimiz sifatini ko'rsa bo'ladi. Чётко qilib qo'yib berganmiz. Zukli bo'lsinlar, zukli ham qilyapman mana. Ismlar ko'rinmayapti, чётко qilib. Общий bazamizni o'shaqa чётко qilib qo'ydik. Oynasi o'zi прозрачный bo'ladi, buni oynasi ko'rinadigan bo'ladi. Biz buni ko'rinmaydigan qilib тонировка tortib berishdi borlar. Tortishdi. Bolalar bu yerda servis xizmatiga kerak bo'ladigan bo'lsa, тонировка, бронепленка, полировка, hamma xizmatlar bor ekan. Murojaat qilsa bo'ladi. Profilini qilmayman. Kameralarimiz qo'yilgan. Ismlari ko'rinmaydigan bo'lib, чётко qilib qo'yib berganmiz. Hamma joyi bor ekan. Sifati. Hop, bitta akam ikkita anaqada ko'raman, ekranda ko'p bo'lsin, ofisimga ham qilib bering degdilar. Ikkita televizor qilib berdim. Ismlari чётко bo'lgan. Kameralar kerak bo'lsa. Shunaqa xizmatga kerak bo'ladigan bo'lsa, kamera olgan joylarimiz ham arzonchi do'konlar bor. Buni ham отметка qilib o'tib ketaman Instagramdagina. Kerak bo'lsa, aloqaga chiqib qo'yasiz, shunaqa xizmatga kerak bo'lsa.